Bir pastga, bir yuqoriga. Bugun neft narxi ham bir tushib, bir ko'tarilib turibdi. Yil boshida jahon bozorida neft bahosi oshib bordi. Amerikaning Iranga sanksiyasi taqchillikni keltirib chiqaradi degan xavotir bor edi. So'nggi haftalarda yana neft narxi tusha boshladi. Asosiy sabab Amerikaning sanksiyasiga qaramasdan qator mamlakatlarga Iron neftini sotib olishga ruxsat berilgani bo'ldi. Keyingi omil AQSh o'z zaxiralaridan neft qazib olayotganidir. Keyingi sabab AQSh Xitoy o'rtasidagi savdo urushi edi. Bahorda Amerika bilan Xitoy tovarlarga qarshi urush e'lon qilganlari jahon iqtisodi sekinlashishiga olib keldi. Oqibatda neftga bo'lgan ehtiyoj kamaydi. Argentinadagi yirik 20-lik sammitida AQSh va Xitoy rahbarlari uchrashib, o'rtadagi taranglikni yumshatganlari xabar qilindi. O'tgan oy Abu Dabidagi OPEC yig'ilishida Saudiya Arabistoni boshqa ishtirokchilarni neft ishlab chiqarishni kamaytirishga chaqirdi. Ammo boshqalar bu chaqiriqqa qo'shiladilarmi yoki yo'qmi, hali buni ozroq kutish lozim bo'ladi. Investorlar, shuningdek, global iqtisodiyotning ahvolidan ham xavotirlanib turishibdi.